Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, fuqarolar tinchligi, osoyishtaligi hamda mol-mulkini asrab avaylash maqsadida kun-kun profilaktik tadbirlar o'tkazilib kelinmoqda. Tungi vaqtlarda yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzib, yo'l transport hodisalari keltirib chiqaruvchi omillarni aniqlash va ularga nisbatan tegishli choralar ko'rish maqsadida Shahrixon va Bo'ston tumanlarida nazorat reyd tadbirlari o'tkazildi. Tadbirlar davomida transport vositalarini tegishli ruxsatnomalarsiz qayta jazolab olgan holda boshqarish, tegishli hujjatlarsiz boshqarish, yuk tashish qoidalarini buzish kabi qoidabuzarliklar aniqlanib, transport vositalari vaqtinchalik saqlab turishlik uchun jarima maydonlariga joylashtirildi. Haydovchi Bo'ston tumanida tekshiruv uchun to'xtatilganda transport vositasini refrigerator turidan bordli tenetli turiga tegishli ruxsatnomasiz o'zgartirib olganligi aniqlandi hamda bu Kia Bongo rusumli avtomashinada xavfli yuk propan gaz balon ortib kelayotganligi aniqlandi. Bu bo'yicha haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 125-chi moddasi 3-chi qismi hamda 125-chi modda 1-chi qism prim 1-chi bandi bilan ma'muriy bayonnoma tuzib, avtomashina vaqtini jarima maydoniga qo'yildi. Aka moshinangiz jarimalarni qo'yib turamiz. Ishonch to'g'risiz, qalbaki. Inspektorlarning to'xtash ishorasiga amal qilmasdan harakatini davom ettirgan avtomashina to'xtatilib, haydovchiga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Hamda ushbu avtomashina ham jarima maydonidan joy oldi. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan nazorat reyd tadbirlari hamda tushuntirish targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda.